Giyohvandlik asr vabosi deya bejiz aytilmaydi. Birlashgan Millatlar Tashkilotining hisobotida qayd etilishicha, har yili dunyo bo'ylab o'rtacha 75-80 tonna narkotik moddalar iste'mol qilinadi. Bu og'uning noqonuniy aylanishi esa dunyodagi eng dolzarb muammolardan biri bo'lib kelmoqda. Yurtimizda ham bu illatga qarshi kurashish borasida zalvorli ishlar olib borilmoqda. Jumladan, Adliya vazirligi huzuridagi Hadicha Sulaymonova nomidagi Respublika sud ekspertiza markazining ham bu jarayonlardagi o'rni katta. Muassasa bu borada bir qator huquqni muhofaza qiluvchi organlar bilan hamkorlikda ish olib boradi. Bizaga tintuv paytida topilgan har qanday idishlardagi yuqlarni olib kelishadi. Bizga tekshirib, u yerda narkotik moddaning nomini va narkotik modda yoki narkotik modda emas ekanligini aniqlab beramiz. Oxirgi paytga kelib, sintetik kannabinoid giyohvand vositalari yurtimizga kirib keldi. Dastlab bizani qonunchiligimizda bu giyohvand vositalarining O'zbekiston Respublikasi hududida muomalada bo'lishi taqiqlangan giyohvand vositalar ro'yxatida ular bo'lmagan. Vazirlar Mahkamasining 2015-yilda noyabr oyida 330-sonli qarori chiqdi. Bu qaroriga o'sha 80 ta yangi kannabinoid giyohvand vositalari ro'yxatga kiritildi. Endilikda o'shaning xosalari, analoglar bilan shug'ullangan kimsalarga nisbatan ham chora ko'rish mumkin. Bugungi kunda ekspertlik faoliyati bilan shug'ullanuvchi laboratoriyalar soni markazda 11 ta, viloyatlarda esa 12 tani tashkil etmoqda. Ushbu laboratoriyalarda ekspertlar bir qancha tekshiruv va tahlillarni amalga oshirish bilan birga voqea joyidan olib kelingan buyum va moddalarning giyohvand moddasi yoki yo'qligini ham tekshirishadi. Topshirilgan kukun yoki suyuqlik narkotik modda ekanligi isbotlansa, uning turi va tarkibiga aniqlik kiritilib, ekspert xulosasi tegishli idora va tashkilotlarga yuboriladi. Shuningdek, markazda fuqarolar orasida giyohvandlikning oldini olish maqsadida jismoniy va yuridik shaxslarga ham pullik xizmat ko'rsatish turlari yo'lga qo'yilgan. U qanday xizmat dersiz? Bolasini tarbiyasiga e'tibor beradigan ota-onalar tomonidan bolamni sumkasidan topdim yoki xonasidan topdim, yonidan topdim. Mana shu narsa giyohvand yoki psixotrop moddasi emasmikin deb gumon qilib, sizlarga olib keldik, tekshirib berasizlarmi deb murojaat qilishadi. Biz shu mahalda aytamiz, ariza yozing. Ariza yozib, 10 kun ichida yoki 20 kun mobaynida sizga tekshirib, bu modda qanaqa modda ekanligini aytib beramiz degan ma'noda tekshirib beramiz. Siz tasvirda ko'rib turgan yigit bu jirkanch illatdan qayta olmay, endi esa uning jabrini tortmoqda. Bundan bir necha yil muqaddam og'aynlarimiz bilan bitta joyda o'tirishimiz bor edi. Bu paytlarda men bunaqa narsalarni iste'mol qilmas edim, to'g'risi. Shu bitta og'aynim, "Kel, shuni qilamiz, kayfiyating ko'tariladi" deb tavsiya qildi. O'shanda boshida yoqdi, kayfiyatim yaxshi bo'lib yurdim. Keyin borib shu narsaga o'rganib qoldimmi, bilmayman, o'ziga qaram qilib qo'yar ekan bunaqa narsalar. Endi mana azobini tortib o'tiribman hozir. Shu qachondir insonning boshi devorga borib uriladi, unda kech bo'ladi. Yigitning hozirga eshitganingiz iqrori lavhamizga xulosa o'rnida yangrashi mumkin. Biz esa faqat birgina haqiqatni qo'shimcha qilmoqchimiz, xolos. Inson ertangi hayotining yorqin bo'lishiga ham, zulmatga aylanishiga ham yolg'iz o'zi sababchi. Shuni unutmaylik. Giyohvandlikka qarshi birga kurashaylik.